Bugun odamlarni qiynab kelayotgan muammolarga o'z vaqtida yechim topish davlat siyosatining ajralmas bir bo'lagiga aylangan. Aholidan yo'llanayotgan murojaatlar kechiktirilmasdan o'rganilsa va hal qilinsa, tabiiyki, ishonch ortadi. Murojaatlarning mavzusiga e'tibor qaratadigan bo'lsak, kimnidir uy muammosi, yana kimnidir esa bandlik masalasi qiynab kelsa, yo'llar bilan bog'liq murojaatlar ham talaygina. Navoiy viloyatining Xatirchi va Karmana tumanlari kesimida ana shunday muammolar o'rganildi. Karmanalik Farog'at Sharipova istiqomat qiladigan hududda ichki yo'llar ta'mirtalab ahvolga kelib qolgan. Aholi bugunga qadar qishda loy, yozda esa tuproqni bosib o'tishiga to'g'ri kelgan. Tumanda xalq qabulxonasi hamda ichki ishlar boshqarmasi hamkorligida o'tkazilgan sayyor uchrashuv Farog'at opa dardiga darmon bo'ldi. Aytilgan murojaat shu paytning o'zidayoq o'rganilib, ijobiy hal etildi. Shu kunning o'zidayoq ichki ko'chalar dastlab tekislanib, asfalt qilish ishlari boshlab yuborildi. Mana qishda juda ham bizga qiynaladigan, mana bir shunday ko'l bo'lib ketadi, yozda chang chung bo'lib ketadi, navaralarimiz o'ynay olmasdi. Mana xudoga shukr bo'lyapti, endi inobatga olindi so'zimiz. Aynan shu tartibda Navoiy shahrida tashkil qilingan sayyor qabulda ham 30 ga yaqin fuqarolar tinglandi. Kimdir kredit olishdagi muammolarini aytsa, yana kimdir ichimlik suvi, elektr energiyasi yoki ishsizlik kabi murojaatlarini bildirishmoqda. Nuriddin Yo'ldoshev ancha yillardan buyon ichimlik suvi, gaz hamda elektr energiyasidagi uzilishlar tarmoqning o'z mahallasi hududiga to'liq tortilmagani sabab elektr energiya va ichimlik suvini qo'shni ko'chadagi fuqarolar xonadonidan tortishga majbur bo'lganini aytdi. Bildirilgan murojaat tegishli mutasaddilar tomonidan shu kuniyoq nazoratga olinib, Nuriddin akaning ko'chasi va xonadoni o'rganildi. Endi viloyatning Xatirchi tumaniga yuzlanamiz. Tuman aholisi bilan o'tkazilgan yuzma-yuz muloqotlar jarayonida fuqarolarning ko'plab yechim talab muammo va murojaatlari tahlil qilindi. 20 dan ortiq murojaatlar shu kuniyoq yechim topdi. Tumanning Botaloq ko'chasida yashovchi fuqarolarning loy va chang ko'chalar yuzasidan keltirilgan e'tirozlari viloyat 3-chi sektor rahbari tomonidan hal etilib, bir muddat o'tib ko'chaga shag'al tosh yotqizilish ishlari boshlab yuborildi. Yo'llarimiz obod bo'lib qoldi, toshlar to'kilyapti, ichimlik suvlari kelib qoldi. Shiringul Asayev va Sevjor Sattorov Zamon informatsion dasturi uchun Navoiydan tayyorlandi.